mitral stenozda auskultativ belgilar. Demak, birinchi ton kuchaygan, bunga sabab birinchi ton hosil bo'lishi klapanlarning yopilishi bilan bog'liq edi. Aynan klapanlar stenozlanganligi tufayli ularni bir-biriga yopishib qolgan va yopilishi qarsillatib ovoz chiqardi. Shu sababli kuchaygan, qarsillatilgan ovoz. Ikkinchi tonda o'pka arteriyasida aksent, ya'ni o'pka gipertenziyasi hisobidan bosim oshganligi tufayli aortaga nisbatan bu yerda yuqoriroq, shu sababli ikkinchi ton aksenti deb ataymiz va uchinchi ton, patologik uchinchi ton bu o'sha yopishib qolgan mitral klapanning ochilishi. Bu xuddi sichqonchani bosganimizda chiqadigan shilchoq. Shilchoq открытие mitralного клапана deb ataymiz.